Kater, kein Morgilde. Ha, aus, gina, ich will zuna. Ha, Schurri, Montam, tu gemi, kolde da. Vay, Kellen, imillegen Kellen sizge. Tiz, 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 bu miydi mi? Şunan avaz yok mu yaptı? Ha, Kellen, bitti, bana ki karışıya bilmeyin size. Oz ritmini tanla, Coca-Cola bilan yaxshi kayfiyatda bo'l. Alo. Ha? Hozir dokumentlarni olib tushib beraman. Qaysi biri kerak edi? Hozir 1 minut. Ha, ona. 1 minut olajam. Alo. Coca-Cola bilan yaxshi kayfiyatda bo'l.